Siz bilan bo'layotgan suhbatga o'zim bo'ladimi? Oddillik va shaffoflik prinsipi deydi-ku. Shunda eshitib qo'ysangiz, sal shovqin kiryapti. Xo'p, bu uyda tushgan edi, bular. Birinchisimi bu? Yo'q, birinchisi emas, biroq bu oldin ko'rdik. Aramaydi ko'zimdan yosh, meva berdi sabru. Qarang, muolajamiz sababli holatlar bo'ldi, ko'rdingizmi? Yaxshi. Holatlarimiz bu yoqda ham rasm chiqarib berdi nima? Yaxshi, ko'z tegmasin. Rahmat. Xo'p, qon suyuq quyulligi normada. Xo'p, keyin homillarning yurak urishlari juda yaxshi, odamcha shakliga kiribdi. Odamcha shakliga kiribdi, juda yaxshi. Chaqaloq kutayotgan ekansan endi, xudo xolasa. 21 haftalik bo'libdi. Qanday zo'ra? Yaxshi, hamma narsasi yaxshi, ko'z tegmasin. Suvlari ham yaxshi, qog'onoq suvlari ham joyida, bachadon joylashuvlari ham yaxshi. Ular hamma ko'rsatishlar zo'r. Nechinchi ko'rsatishni bereminda bo'ldingiz, homilador bo'ldingiz? 3-chisida. 3-chisida? Yaxshi, tabriklayman. Zo'r. Keyin, hop, trombositlaringiz ham yaxshi. Trombositlar ham joyida. Limfositlaringiz ham yaxshi, monotsitlar ham joyida. Faqat shamollab qolmang. Shamollab qolsangiz, qo'zg'alib ketadi. Qarang. Hamma narsa sof toza chiqadi. Bitta oqsiz kamera, endi bu toksikoz hisobiga bo'lishi mumkin. Yo bir modda almashuv holati bo'lishi mumkin. Lekin o'zi ko'p gepatit bo'lgan ayollarda homilador bo'lib qolsa, ayolda aysiz ko'tarib ketadi. Lekin bu Xudoning bir mo'jizasi bo'libdi. Sizda hammasi cho'tki turibdi. Ashi bir oy oldin yozib bergan lecheniyalarimiz natijasi bo'libdi. Chunki bir oy oldin bersa qiynalgan. Keyin hali toksikozdan og'riryaptimi? Og'rib o'tdi. Keyin o'sha sizga keldim, aprelda 7-sida shuni yozib bergan. Lecheniyalarimiz hammasini oldim. Natalan rosa yaxshi shekilli. Bizda xudo bo'lishga yomondori yo'q. Bizlar O'zbekistondagi hamma dorilar zo'r. Hamma muolajalar yaxshi. Endi bu degani san butunlay virusdan tuzalding, bir hamma narsa yaxshi bo'lib ketdi degani emas, natijada aytamiz. Muolaja qilingandagi natija sizga juda yaxshi foyda bergan va ijobiy ko'rsatkichga o'tgan. Xudo xolasa o'ziga qarab yursangiz, bolangizni ham soppa sog'lom qilib tug'ilasiz. Oldin tushganlarida, jigarlarida mana fibroz bo'lgan, qotishlik. Qotishlik bo'lgan mana. Zifo ko'rasizmi, qizil bilan yozib qo'yibdi. Ehtiyot bo'lgan degani-da bu. Sizda ham sirroz oldi xavfi bo'lgan ekan, 12 chiqqan ekan. Birinchisi. 12 chiqqan. Hozir yo'q, hammasi yaxshi. Davolingizlar bizdan? Juda ham Albatta. Muolajadan, bizni qilgan muolajalardan. Ota-onangizga rahmat. rahmat. 100 ga shukr. Sizlar telefoningiz qo'ymaydimi? Ko'p odam homilador bo'lsam bo'ladimi, tug'sam bo'ladimi deydi. Men aytaman, infeksiyonist, ginekolog, terapevt nazorati ostida bemalol lecheniyalarni o'zingga qarab yursang, tug'sang bo'ladi aytamiz. Men ham shu savol bilan kelganda bizga bemalol degandingiz, bemalol lecheniya qilib beraman, siz bo'lan degan. Va buni juda yaxshi motivatsiya tayyor qo'ydik. Yo'q, men borib kelaman deb qochib kelib olgan. Keyin motivatsiya bilan borib hamma nimalarimizni to'xtatib, bo'pti, bo'larkan, doktor senga ruxsat bergan bo'lsa dedi. Keyin yozib bergan lecheniyalarimizni hammasini oldi. Mana natijasi yaxshi dedi. O'zingizga ko'rsatib qo'ysamadimi, ko'rsatib? Ha, bemalol. Mana bular onalari bo'ladi. Bular opamlar. Mana bu opam muolaja sababli homilador bo'lgan. Hozir 21 haftalik edikmi? 21 haftalik homilasi bor. Rasmlarini ham ko'rsatdik. Men ko'rgan odam buni sirroz ham deb o'ylamaydi, gepatit ham deb o'ylaydi. Bu onalari. Birinchi ko'rishganingizda ahvolingiz qanaqa edi? Ranglaringiz, teringiz ranglari? Zo'rg'a yurib kelganman. Ana, eshitdinglar. Mashinada zo'rg'a yotib kelganman. Mana bir yil o'tib o'tmasdan juda ham yaxshi holatda. Ko'z tegmasin. Doktor lechenialari natijasida hammasi oldinga yuryapti.
Hozir natijalarim nihoyatda yaxshi. Namanganda qayoqdansiz? Uchqo'rg'ondan. Ishonmaganlar uyga borib ham bemalol ko'rib kelsa bo'ladi. Telefon qilsanglar ham maslahat beraman. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.